سيد جعفر ابن حسن برزنجي'nin İqdül Cevher fi Mevlidin Nebiyil Azhar kitabı ko'pchiligingizga tanış. Xalqimiz orasida bu kitob Mavlid nomi bilan mashhur. To'xtaboy jami masjidi imom noibi Hasanxon Qori Abdulmajid ushbu kitobni o'zbek tiliga tarjima qilib sharhlaganlar. Bu kitobni muallif hamda Hilol nashr matbaa nashriyoti tomonidan o'ziga xos mavlud tuhfasi o'laroq qabul qilasiz. Fursatdan foydalanib ushbu anjumanimizda ana shu kitobni siz azizlarga taqdim etmoqchimiz. So'z navbatini kitobni tarjima qilish, sharhlashga turtki bo'lgan sabablar va uning yozilish tarixi haqida gapirib berish uchun tarjimon va sharh muallifi Hasanxon Qorakaga beramiz. Marhamat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi robbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم عزيز أستاذلار مولود أنجمنين محترم قدرلي اشتراكشلار وبرچة اشبو صحبت بزني تنجلب تماشا قلب ترغان مؤمن مسلمان برادرلار Alloh subhanahu va taolo hammalarimizga ushbu muborak oyini Robiyul Avval, Robiyul Anvar oyini yana ham barakotli qilib, bu oydan Rasul akram alayhi salatu va salomning siyratlarini, u zotning hayotlarini, sunnatlarini o'rganib, yanada yaxshiroq bilim bilan chiqib borishimizni va mana shundoq muborak oylarga qayta-qayta yana jamlanishimizni Alloh o'zi nasib aylasin. Bundan 1-2 yil, 2-3 yil muqaddam Rabiyul Avval oyida ushbu Ja'far ibn Hasan al-Barzanji rahmatullohi alayhining Mavlud asarlarini, Mavlid asarlarini tarjima qilishga bir qancha sabablar tufayli qo'l urishga muyassar bo'ldim. Biz bu asarni yoshligimizda oila davrasida o'zimizning qarindoshlar, bobolarining davralarida bir qismini yod olgan edik. O'sha davrlarda bu asarni biz faqat eshitib yodlaganmiz, kitobdan o'qib yodlamagan edik. Ya'ni bu asar bizning yurtlarda, bizning muhitimizda shunchalik ko'p o'qilar edi. Bu asarning qadri qiymati, xalqimizning unga bo'lgan ehtimomi, muhabbati hammamizga ma'lum. Shu bilan birga biz shu Mavlud asarini yodlash bilan birga Mavlud yig'inlarida o'qib yurar edik. Lekin vaqt o'tishi bilan mana shu Mavlud o'qishdan maqsad Rasul akram alayhissalotu vasallamning siyratlarini o'rganish, ushbu asarning mazmun mohiyati bilan tanishish ekani ayon bo'lib bordi. Bunga asosan bizga fikran turtki bo'lgan narsa ustozimiz, shayximiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahmatullohi alayhining Mavlud haqidagi qarashlari, Mavlud borasidagi suhbatlari turtki bo'lgan. Chunki Hazrat Andijonga borganlarida Mavlud yig'inlarida biz doim birga ishtirok etar edik va Mavlud haqidagi u kishining suhbatlaridan bahramand bo'lar edik. Keyinchalik Mavlud haqida Hazrat o'zlari alohida maqola yozib, zikr ahlidan so'rang oynomasida bayon qildilar. Undan keyin boshqa kitoblarda ham bu maqola qayta-qayta nashr bo'lib, el qatori biz ham Mavlud haqidagi tushunchalarni isloh qilishga muvaffaq bo'ldik. Ushbu jarayonlar davomida aytganimizdek 2-3 yil muqaddam avvalo shayx hazratlarini o'zlaridan duo fotiha olgan holatda Rabiyul Avval oyida ushbu Mavlud asarini tarjimasini bitirish nasib bo'ldi. Tarjima tugagandan keyin ma'lum bo'ldiki, u asarni tarjimani o'zi bilan tushunish, maqsadga yetish qiyin. Shuning uchun sharhlash lozimligi ayon bo'ldi. Sharhlashga kirishishdan oldin ham hazratning o'zlaridan duo olib, fotiha olib, keyingi Rabiyul Avval oyida, ya'ni o'tgan yilgi Rabiyul Avval oyida harakat qilindi. Mana shu Mavlud oyi ichi sharhni bitirib tugatish muvaffaq bo'ldi, alhamdulillah.
va Hazratning xonadonlarida o'sha mavlud sharhini tugatgan kuni u kishining huzurlarida bo'lib Hazratga kecha men mavlud sharhini tugatishga muvaffaq bo'ldim deb aytdim. Hazrat shu gapni eshitiboq uni kitob qilishni, kitob qilib nashr qilishni ko'zladilarda necha sahifa bo'ldi dedilar. Men falon sahifa bo'ldi dedim. Ha, unda yaxshi bo'pti. Bir kitob qilsak bo'ladigan bo'pti deb mamnun bo'ldilar. U zotning duolari barakoti, tavajjuhlari sharofati, alhamdulillah mana siz guvoh bo'lib turibsiz. Hazratimizning o'sha qilgan orzulari ro'yobga chiqib, kitob siz azizlarning qo'llaringizga yetib borib turibdi. Alloh subhanahu va taolodan bu borada o'zi yordamchi bo'lib, yo'l qo'yilgan xato kamchiliklarimiz bo'lsa mag'firat qilib, elimiz, yurtimiz, dinimiz uchun manfaatli bo'lishini so'rab qolamiz. Shu bilan birga siz azizlardan ham bu boradagi kamchiliklarimizni isloh qilishda ko'mak berishingizni umid qilamiz. Bu asarni Imom Ja'far Barzanji rahmatullohi alayh bundan 3 asr, taqriban 3 asr muqaddam yozib, elga taqdim qilganlar. U kishi o'zlari Masjidi Nabaviyda, Rasul akram alayhisolatu vasallamning masjidlarida xatib bo'lib, ustoz bo'lib xizmat qilganlar. Shu haramda elga, xalqqa dindan, hadisdan va boshqa adabiyotlardan ta'lim berganlar. U kishi so'zga o'ta boy, notiq, shu bilan birga ilmda makonatlari ham baland bo'lgan. Madina Munavvarada Shofiiy mazhabi bo'yicha muftiylik, qozilik lavozimida xizmat qilganlar. U kishining ixlos muhabbatlari va ilmlari asardan barq urib turadi. Rasul akram alayhissalotu vassalomning avlodlaridan bo'lgan bu zot ko'rinishda ham payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomni eslatadigan siyratga, suratga ega edilar. Ana o'sha sabablar bizning yurtimiz ulamolari aynan mana shu mavlud asarini mavlud yig'inlarida o'qish uchun tanlab olishgan. Bu asarning bir qancha qiymatli taraflari bor. Biz mana shu mavlud asarini sharhlash jarayonida mavlud asarlari haqida ham izlanish olib borishga to'g'ri keldi. Mana shu hozirgi qo'lingizga yetgan mavlud asar mavlud kitobining boshida 172 ta mavlud asarini ro'yxati berilgan. Bu mavlud asarlarining yozilish tarixi ko'pchiligimiz o'ylaganimizdan ko'ra muqaddam ekan, 3-chi asrlardan mavlud asarlari yozilishi boshlangan ekan. Mavlud asarlari sirat asarlarining bir yo'nalishi, bir bo'limi hisoblanar ekan. Keyinchalik mavlud yig'inlari joriy bo'lganda mana shu asarlarni o'qib, eshitish joriy bo'lgan, odat bo'lgan. Lekin bizni ulamolarimiz aynan Imom Ja'far Barzanjiyning mavludlarini tanlashgan. Sababi bu asarda bir qancha yutuqlar bor. Birinchidan asardagi ma'lumotlar ko'pi sahih, ishonchli ma'lumotlar. Ikkinchidan mavludning tili juda ravon. Abdulhay Kattoniy rahmatullohi alayh bundan 100 yilcha oldin yozgan asarida, mavlud haqida yozgan asarida Ja'far Barzanjiyning mavludini maqtab kelib turib aytadiki, bu asarni o'qigan odam xuddi daraxt shohida turib sayrayotgan bulbulga o'xshaydi deydi. Ya'ni shu darajada so'zlari go'zal. O'qiyotgan odam xuddi shohdagi bulbulga o'xshab namoyon bo'ladi. Bu asarni makonatini bilish senga deydi Abdulhay Kattoniy. Bu asarning qiymatini, uning qadrini, makonatini bilish uchun sen ikkala haramda ham mana shu Barzanjiyni mavludidan boshqa mavlud o'qilmayotgandan bilavur buni deydi. Demak, o'sha davrlarda ikkala haramda ham Imom Barzanjiyning mavludlari o'qilgan, bu 100 yilcha oldingi gap. Qisqasi, ushbu asarni o'qib, undan tarjimadan, undagi tarjimadan va sharhdan biror foyda olsangiz, albatta Alloh subhanahu va taoloning marhamati. Kamchiliklar bo'lsa, bandalik nuqsoni hisoblanadi va siz azizlardan kelgusida duoda bo'lib, ushbu mavlud yig'inlarida ham mana shunaqa mavlud asarlarini o'qib, mavluddan ko'zlangan maqsadlarni ro'yobga chiqarishda ko'maklashib borishingizni umid qilamiz. Fursatdan foydalanib, ushbu kitobni nashr bo'lishida xayrxohlik bildirib, unga mas'ul muharrir bo'lgan ustozimiz muftiy hazratlari Usmonxon domlamizga, bu kitobga tahriz yozib, ezgu duolar qilgan Anvarjon qorakamizga,
alohida tashakkurlarimni izhor qilaman. Shu bilan birga ushbu kitobni siz azizlarning qo'lingizga yetib borishida beminnat xizmat qilgan barcha azizlarimizga o'z minnatdorchiligimni bildirib, doimo mana shundoq yaxshi ishlarda, xayrli ishlarda el yurtga xizmat qilib yurishda Alloh o'zi ularga ko'makchi bo'lishini so'rab qolaman. Va ushbu asarni yozilishiga turtki bo'lgan tavajjuhi bilan, duolari bilan bizga ko'mak bergan ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahmatullohi alayhining haqlariga ham alohida duoda esga olib turishingizni so'rab qolamiz. E'tiborlaringiz uchun tashakkur. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.